Notanish raqamdan keldi qo'ng'iroq. Go'shakni ko'tardim odatiy holdek. Narigi tomondan kelmasdi sado. Bir muddat ikkimiz jim turib qoldik. Alo, eshitaman, gapiring. Kimsiz? Yana o'sha ahvol, yana sukunat. Qizil tugmachani bosdimu dedim. O'yin o'ynayapti men bilan qismat. Oradan qancha vaqt o'tdi, bilmayman. Yana o'sha raqam, yana qo'ng'iroq. Gudoklar yalindi ko'taring deya. Ko'tarsam, qiynardi ovozsiz firoq. Bu safar chaqiruv qoldi javobsiz. Bu safar bosmadim qizil tugmani. Aslida bilardim uning kimligin. U telefon qilardi holim bilgani. Yaxshiman. Hattoki oldingidan zo'r. Misoli ko'kdagi oydek to'lganman. Meni hasratlarda qoldirgan kuning. Men qizil tugmani bosib olganman.